Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlar bilan birga Urganch dehqon bozori yonida joylashgan Koreyskiy 777 magaziniga keldik va shu yerdan opa singillarimiz uchun bayramlik zo'r yangiliklar bor ekan. Nov yangiliklar deysizmi? Videoni oxirigacha ko'rib tursangizlar, ma'lumot beramiz. Hozir undan oldin do'kon adreslarini yaxshilab tushuntirib beramiz. Do'kon adreslari: bu yon tomonimiz Urganch dehqon bozori, chap tomonimiz Hamkor bank tomonidan kelaverishimizda toza tunnelga yetmasdan hamma biladi, Samo Optom joylashgan. Samo Optom bilan nima deymiz, shu Optom bozorini oralig'ida girar chxod bor bunacha. Chap tomonimiz Samo Optom bo'ladi. Koreyskiy 777 magazinasi o'ng tomonda joylashgan bo'ladi. Endi telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursangizlar, aksiya yangiliklarni Nadira akamiz to'liqroq ma'lumot beradi, obunachilar. Bu yon tomonda shu o'rtalikdan tushasiz, obunachilar, to'rda joylashgan bo'ladi. Assalomu alaykum, Nadira aka. Og'abek, yaxshimisiz, nechisiz? Rahmat, yaxshi. Obunachilarima Qurbon hayitini Nadira akamiz kengaydi. Ina, xudo xolasa, Qullaytirib. yangi kiyim kechaklarni olib keldi. Shu munosabat bilan zo'r aksiyalarni qo'yib beradilar deb Zo'r so'rab keldim. Скидка qo'yib beryapman, dim zo'r вообще. Hammada 150 sotilib turganlarni biza trendga chiqarib bergan kilotlarimizni man 90dan sotib turibman 30 maygacha. 30 maygacha bo'lmaydi. 30 maygacha 90dan. Siz hamma dam olish 30gacha, undan tashqari 1-iyun bor, 5 don bir narsadan ko'p. 5 don yaxshi. 5-iyundan. 5 don 90 ming so'mdan. Чистый фабричный kilotlarimizni Leon yozda hazlik. Bundan bir nima uchdan to'rtdan olib ketib turibdilar. Hattoki оптом chilarimiz ham ketib turibdilar 90dan. Yo'q, arzonmi? 5 don qo'yib beraman. 90 ming so'm. 90 ming so'mdan. Aha, yaxshi. Keyin, Og'abek, именной Belmando tovarli двойка larimiz bor, ining. Mana брюк lari bilan ko'ringlar. Ha, usti pastimi bu? Usti pastdi. Bular hammada 250, 280 sotilib turibdi. Men esa buni 180dan qo'yib beraman sizni obunachilaringizga. 180dan yine именной variantlari ham bor buni. Ine, kapalakli buni har xil variantlari bor, ibidan ham bor. Keyin bular bilan kuri bularni o'zini giymakka bormi? Ya ustidan ichik deganlar uchun men bu koftalarimizni, bular чистый Pekin фабричный Xitoy. Bu турецкий trikotaj bo'ladi, yubka, ütgan bosmaydi, to'g'ri tardan olib ketaveradi. Bularni 150 ga tushirib qo'yibman. 150 ming so'mdan. Ütgan bosib o'tirmaydilar undatdir. Bak, o'zi utik bosishni yomon ko'radigan qizlarimiz, ayol qizlarimiz bor. Avoy, dam daxil janada yediku. To'g'ri kiyib ketaveradilar. Buni ham olib to'g'ri kiyib ketaveradi, buni ham. Ha, endi bu go'nak. Koftalar hammasi 120 ming so'mdan подряд ina скидка ga qo'yib berdim. Tutgan, ha? Bular Leon, bular Pekin фабричный, bularni 150 dan qo'yib berdim. Tonika bular. Necha? 150 ular qimmat necha? Bular Leon Pekin фабричный, Og'abek. Ha, yaxshi. Men yaxshi. hamma narsam ko'pincha Pekin, Xitoydan kelib turibdi. Ha, yaxshi. Ishlab chiqarishim umuman yo'q menda. Keyin bir двойка larimiz bor. Bularning hammada 280 sotilib turibdi, Og'abek. 280? Men 180 dan qo'yib berdim. Bu nov o'zimi usti? Bu ishtoni bilan. Брюк. Chasan? Kilot 180 dan qo'yib berdim. Buni расцветка lari dim ko'p. Keyin bunda kofta yubkalarimiz bor 200 dan. Keyin obomina. Tovar dim zo'r. Bom Xitoyniki, bularni 180 dan qo'yib berdim. 180. Двойка lar bor 160 dan. Keyin именной Xitoyning именной nalari bor, двойка lari bor. Bularni ham 180 dan qo'yib berdim. Bular 130 ming so'mdan, bular ham 130 ming so'mdan, bularni izi ko'p, ibandan ham bor teyinda. Keyin именной Lara Fianani чистый original двойка lar, bu yosh qizlarimizga mo'ljallangan. 44 dan 50 ga to'g'ri keladi. Bularni 220 dan qo'yib berdim. Buni цвет lari ko'p. Hozir ko'rsatib o'tasiz цвет larini. Endi Bular jins ham sifatlaringiz 200 ming to'xtang, jins so'mdan. sifatlaringiz ham qo'shilar ekan shu vaqt. Bularni 220 dan qo'yib berganman. Bulardan soni oz qoldi, 220 Shu beraman. oz qolgan bo'lsa 200 bering, 190 bering. Oz qoldi deb tursiz. Yaxshi, 200 dan bir beraman kelgan Ha, klientlar. 200 dan, ha, Keyin, Og'abek, enimdagi двойка hamma yerda 380, 400 sotilib turibdi. Sizni obunachilar so'm bering. Bordi, bir 300 ming so'm bor. 280 dan qo'yib beraman. 280. 280 ming so'mdan. U размер i bormi? Ertaga kelgandan keyin bir dona, ikki dona bo'lsa bo'lmaydi. Yo'q, bir dona, ikki dona yo'q. Buni izi ko'p, har xil расцветка si ham ko'p buni. Bu ham 42 dan 52 ga don to'g'ri keladi. Standart yuradi, lekin широкий duradi. Dum zo'r narsa, ham чистый bom Pekin фабричный. Koreyskiy bozorni shu o'rniga yoqtiraman. Uni zirtaytirib, dum ochiq sochiq vaziyat sotmaysizlar, yaxshi shunday keng vaziyatdan sotasizlar. Hozir ходовой dan bular o'tib turgan. Bularni 150 ga tushirib qo'yganman. Hammasini. Bular ya kurjak degan go'naklar bilan. Ava, bular bitir, ha, keyin, Og'abek, bitiruvchi qizlarimiz uchun esa go'ynaklarni ko'p qo'yganman. Qarang. Buni цвет lari, buni 9 xil цвет i bor. Buni ham 9 xilmi, 10 xil цвет i bor. Qoshli variantimizdan. Hammasini 180 dan qo'yib beraman. Tutgannimi? Tutganini ki bu koftipkamiz bor. Bundan ertang hina kelayotir. Bundan повтор oldiryotirman. Bundan izi ko'p. Bularni men 230 ko'p beraman. 230, 220 qo'yib beraring. Yo'q, og'abek. 10 so'm bilinmaydi desa. Hayitda yana 5-may. Bilinmaydi desa Nadira aka, 200 ming so'm emas. Bo'ldi, yaxshi 220. Qarang, hozir moda bo'pti-da, o'g'il bolalar hammasi bir xil, qizlar hammasi bir xil. Endi bu vajisdan kelib, masalan, bir 10 ni, 15 Bor, izi ko'p. Bir xil so'rasalar bormi? Izi ko'p og'abek, xohlasangiz, bunday ina pachka duribdi, ko'rsataman. Ina har xil svetlari bor, aytib turibman-ku. Qora svetlarim bor, izi do'mi ko'p. Просто bularni qo'ymoqqa yer yo'q, og'abek. Ha, yaxshi. Maniken yo'q. Keyin trenddagi inobi imunda dvойкasi, bryukli xilisi, imunda yubkali xilisi. Buni ham 280 qo'yib beraman. 280 endi bu jins ustidagi vaji bilanmi endi? Ustundagisi bilan dvойкamiz 280 qo'yib beraman. Bu koftipkalarimiz 220 dan qo'yib beraman. Bularni ham 220 dan qo'yib beraman. Keyin imunda ulug'roq xotin qizlarimiz uchun endi menda ham yoshlar uchun, ham ulug'roq ayollar uchun ham olib kelganman og'abek. Toza ochdim-ku bu yerni, bilasiz. Ha, unda opasini ham, qizini ham bor. O'zini ham, opasini ham, qizini ham ketaveradi ava. Ina. Bolshim yerga koftipkalarimiz men bularni 300 deb olib 280 dan ko'p beraman, yaxshi. 350 sotib o'tirverdim. 280 dan ko'p beraman. Uni svetlari ko'p, qora svet ham bor buni. Modasi yaxshi ekan. 5 xil sveti bor. Modasi xo'sh. Go'naklarning shu dapadagi go'naklar ham bir olib Bularni ketadi. 120 dan, 130 dan, maychkalari 130. Beraveraman. Ular yechidan uning bahoda yo'q. Men qaytib beraman. Keyin bonimiz Og'abek, bryuklarimizni aytmoqmiz. Menda jins bryuklarim ham dim ko'p. Hozirgi modada ina bunda gulli variantlar 150 ming so'mdan. Keyin T variantlari bor 150 ming so'mdan. Boyfriendlarimiz 130 ming so'mdan. Kilotlarimiz ham bor. Keyin jinsi oqlarimiz ham bor. Har xil variantda bor. 100 ishqilib 120 dan 150, eng qimmat 150 ming so'm bor jinslarimiz. Eng qimmat, ha? Kelaversinlar. Razmeri bormi yo velika Razmeri- apkamlar ko'p so'raydi, ha? Bor. Loppi, 38 dom bor. Bor. Ha, xolodoklarimiz ertaga keladi. Uspet etolmay qoldi. Bugun kelishi rezinkali xolodoklarimizni 130 ming so'mdan qo'yib beraman. Молодежный, Og'abek bilasiz. Yosh qizlar, geng sportivkalar To'xtang, to'xtang, endi bu vajdan bu sizlar kimmi? Yangi Larafiyanani svetlari bular. Ina. Har xil qora svetlar ham bor. Keyin Og'abek, ina mening variantim ham bor. Bularni ham 280 dan qo'yib beraman. Bu ina Xitoy чистый original Pekin фабричный. Keyin iminning Tigr ham вечерний ham последний to'g'ri keladigan двойкам bor. Buni ham 280 qo'yib beraman. Uzoqdan qarasa pijama o'xshaymi? Yo'q. Modniy shu. Endi siz erkak odamsiz, buni xotin qizlar biladi o'zi, Ha, yaxshi, modniy. yaxshi. Belini remenlar bilan, xo'shayatib, balandlar bilan vechiniyat kiysa ham bo'ladi. Aha, yaxshi. Bularni 200 dan qo'yib beraman, podryadini ina. 200. 200 ina bu yodralarni ham beklab turadi ina. Shu gengligi yoqadi lekin. Klientlar gap turgani bu manikin. Olib bermabsiz ro'za. Keyin Og'abek, hammada bular 280 sotilib turibdi, men 200 dan beraman. Siz obunachilaringizga dvoyka 200 ming so'mdan. Bu ham Xitoy fabrичный. Ishlab chiqarish Bishkek emas. Buni svetlari dim ko'p, xolosi yeng o'zi varianti, xolosa yangi 3/4 varianti bor. Bu 200 dan. Polning beradigan gap turmaydi, yarmida turadi o'xshaydi. Bu yarmi 3/4, a yana bu yeng o'zi varianti. Ham bu bo'ylar ham dim zo'r, dim kalta kiyib bilmaydigan qizlar uchun dim zo'r. 200 dan ko'p beraman. Leon buni качествоsi. Leon. Leon. Keyin iminning troykamizga kelgan, bular yosh qizlarimizga to'g'ri keladi. Bularni 230 dan ko'p beraman. 230. Ichini maychkasi bilan troyka. Ibolimiz endi молодежный, yosh qizlarimiz uchun. Bon tarafimiz katta ayollar uchun ham to'g'ri keladi. Bon tarafimiz yosh молодежный qizlarimiz uchun. Shortiklar olib kelganman. Futbolka, shortiklar. Bularni 150 dan ko'p beraman, Og'abek. 150? 150 avo. Sportivkalarni ham 150 dan ko'p beraman. Qaysi versiyani? Hammasini. Birinchi, ikkinchi qator hammi? Yo'q, birinchi qator 150 ming so'm polni. Ava. Bu qatorlarimiz ham 150 ming so'mdan. Yonib ko'rib. Ina 150liklarimiz, ina. 150 ming so'm, ang. Yaxshi qo'ying, ko'rinishi ham yaxshi ekan. 150. A bular ichida uning baho yo'q. Aytib turibman-ku, 30-may, 5-iyundan kelishdik Birinchi iyundan, ava. Ava, 5-iyundan. Birinchilar ibo 180lik, birinchilar 250 ming so'm, mikkilar. Bular чистый Xitoynikina. Bular nima, standartmi yo razmermi? Standart, geng. Oy size bo'lib turadi, ava, ining svetlari. Ha, yaxshi. Hozir trendda-ku bular. Beli qisqlanov bular endi dapadagi? Qaysi? Bilik Ha, usti? Bular bitiruvchi qizlarimizga futbolka qarab yurgan korsetli futbolkalarimiz trenddagi 100 mingdan beraman. Korset o'zida deydi. Ava. Keyin mening чистый pekin mening спортивка larimiz kelgan. Telari ham manjetli bo'lib turadi, ham kilot bo'lib turadi. Bularni 200 dan ko'p beraman. Buni цвет lari dim ko'p, oq цвет, персик цвет, серый цвет lari bor. Цвет lari dim ko'p buni. Yaxshi. Так, ko'ylaklarimiz, Og'abek, 180 ming so'mdan. 180. Подряд ini. Ha, шоковый futbolkalarimni aytmoqman. 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan futbolkami? 60 ming so'mdan. Bir 90 ming so'mga kilot oladi Og'abek, teyna ustuna 60 ming so'mga futbolka oladi, ikkisi 150 ming so'm bo'ladi. Ha, 150 ming so'm usti pasti bitirib Usti ketadi. past 150 ming so'm bitirib ketaveradi. 5 iyundan faqat. Ha, bular izi bormi? Shundan shoshilamiz. Izi dim ko'p. Yaxshi. Вешалка lardan ham bor, paketlardan ham bor izi. A, bu yerda qo'qondan bor. Bu yerdagilar 80 ketaveradi. Bular uzunroq 80 ming so'mdan. 80 bilan. 80. Keyin брюк larimizni ham ko'rsatib o'taman. Keyin kilotlarimiz bor, Og'abek. Так. 100 ming so'mdan. 130 ming so'mdan. 130 ming so'mdan. Farqi nima? U ремень indanmi? Farqi Xitoy, Bishkek ishlab chiqarish. Bilinmaydi ekan. Bilinmaydi umuman. Ishlab chiqarishni ham eng zo'r xil, eng zo'r firmasi. O'zi hamma biladi buni. Firmis. Yaxshi. Endi kelib ko'raveradilar, o'zlarini yaqqanini olaveradilar. Xitoy ishlab chiqarish 100 ming so'mdan ko'p beraman. Bularni 130 dan ko'p beraman. Bular hammada 180, Og'abek. Men o'zim ham 180 sotib o'tirvadim. Endi buni olgan клиент larim mendan xafa bo'lmanglar. Bu скидка miz faqat 5 kun 3 5 qo'ydim. iyungacha. 5 iyungacha qo'yib berdim Og'abekni подписчик. Ha, lekin like bosib, Instagramga obuna bo'lib kelsinlar. Endi Nazira Brand Shop. YouTube'dagilarda Instagram bormi, yo'qmi? Bor, obuna Borlar bo'laveradi. obuna bo'lib qo'yaversin. Ki Og'abek, ibidagilarim скидка da 30 ming so'mdan boshlanadi. Nima To ular? 100 mingga don. Nima bu yerda? Рубашка lar bor, Og'abek. 30 mingdan ko'ynaklarmi? Рубашка lar 30 mingdan boshlanadi, Ha, koftalar. boshlanadi. Ha. Ava, именно futbolkalar bor, koftalar bor. Bular остатка bilan. Остатка deb остатка emas, bular ham toza narsa. Ha, bir ikki dona Просто qolgan. Bir ikki dona qolgan. И bular keyin xayriga. Xayriya nima degan? Xoh olsin, xoh olmasin, narsa kiymamasan ham xohlagancha olib ketaveradi. Ha, imkoni Lekin bo'lmasa. Muhtojlarga iltimos. Ha, muhtoj. Muhtojlar emaslar ham ketdi. Avval safar ham xayriya ihson etganman. Muhtojlar emaslar ham keldi, lekin baribir beraverdik, zalal yo'q. Lekin muhtojlar kelgani ma'qul deb o'ylayman. Haqiqiy muhtoj odam kelmaydi, da so'rayapman man. Bir de Ma, yubkalarimiz bor, Og'abek. Ha. Bu yubkalarimizni 150 dan qo'yib berganman. Bunda цвет lari bor. Gangadingiz, ko'rsataman. Qani? Variantlari bor. 150 ming so'mdan xohlasin. Ремень li varianti bor yana. Keyin mini variant, bitiruvchi qizlarim uchun oq yubkalar bor. Keyin hozir горошка trendga kirgan. Горошка larimiz ham bor. Bular ham 150 dan berib beraman. Buni цвет lari, turlari dim ko'p. Yana ko'rsatganimda вешалка da har xil varianti bor. Kelaversizlar, soni ko'p. Yaxshi. Yana nomimiz скидка ayting. Bu go'naklarim Chiroyli turadi ekan shu an. 200 ming so'mdan. Двойка bu. Xohlasin, рубашка sini отдельно kiysin, xohlasin, лямочка li ko'ylak kiysin. Endi 200 ming so'm. Bu yerni ish vaqti, ish kuni nechik? Biza 9 dan 6 ga qo'ydik hozircha, lekin Xudo xohlasa, inshaalloh yangiligimiz bor. Tez arada 9 dan 9 dan qo'yamiz. Tushunarli. Savdongizga baraka. Aytganingiz. Salomat bo'ling.